Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, bizani kuzatib borayotgan bizani eng yaqin obunachilarimiz. Bizadan uzoqlashmanglar, 20 mingta bo'lamiz inshaalloh. Sizlarni поддержка nglar bilan sizlarga zo'r joy topib qo'ydim. Dokumentlardan umuman muammosi yo'q bo'lgan joylar. Toshkent viloyati, Yuqori Chirchiq tumani, Jambil mahallasi desa, manimcha, hamma bilsa kerak. Akamiz срочно Qozog'istonga ketadigan bo'lib qolganlar. Sizlar uchun, bilasizlar, narxini oldindan aytib o'tib ketaman, 74 900 dollar deyaptilar. Videoni kuzatib tursanglar, ichkarilarini ham ko'rsataman, yangi remontdan chiqilgan. Agar Toshkent shaharida дом inglar bo'lsa ham, sotib, lekin mana shu uchastkani bosib yuborsanglar, вообще shikkalanib yuboradi. Sotiga keladigan bo'lsak, 14 sotikni tashkil qilyapti. Круговой mahallamiz, o'ng tarafimiz ham круговой, mana oldi tarafimizdan ham darvozaga joy tashlab ketilgan. Зеленый zonalarni ko'ryapsizlar, ancha katta joyimiz. Mana bu yerga mana временный qilib beton ham quyib qo'ygan ekanlar. Документальный o'zim ko'rib chiqdim, hech qanaqa muammosi yo'q. 15 minutda nominglarga оформление qilib beradilar. Gaz, suv, свет dan umuman muammo yo'q. Internetlargacha ham tushirib qo'ygan ekanlar. Xonadonimiz umumiy paxsadan qilingan, hech qanaqa muammosi yo'q. Навес imiz ostiga bemalol bitta karavatinglar yoki yana дальше bir ikkita mashinani qo'yib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Ichkariga kiramiz, uzoqlashmanglar bizadan. Bismillohi rohmanir rohim. Shu zinamiz orqali ko'tarilamiz. To'g'rimizda кухня miz bo'lyapti, oshxonamiz. Shunaqa mebellarni qo'yib qo'yishgan ekan. Ba'zi bir narsalardan tashqari qolgan hamma narsani tashlab ketaman deyapti. Uzun koridor, ko'ryapsizlar, chiroyli qilib qo'yishgan. Kirishimiz bilan o'ng qo'lda mana shunaqa ovqatlanib, televizor ko'rib o'tiradigan joy qilib qo'ygan ekanlar, chiroyli qilib qo'yishgan. Tashqari qaragan, havo aylanib turish uchun oynalar ham qo'yib ketishgan. O'ng qo'lda o'zlarini jajji chiroyli qizchalari uchun kichkina xona qilib bergan ekanlar. Har bitta xonamizda tashqari qaragan oynalari bor ekan. Remontlarni qildirganimga hali bir oy ham bo'lmadi deyaptilar. Yangi remontda chiqqan uyimiz, qaranglar, chiroyli holatda bo'lib turibdi. Bu mehmonlar kutadigan zalimiz bo'lyapti, qaranglar, qanaqa chiqqan. Kommentariyada o'zinglarni fikringlarni qoldirib ketasizlar. Chiroyli lyustralarni ham qo'yib qo'ygan ekanlar. Manimcha, 74 900ga четкий variant deb o'ylayman lekin. Ho'p, mana bu yerda mana keyingi xonamiz, спальня miz bo'lyapti. Ko'ryapsizlar, buni ham havo aylanib turishi uchun tashqariga oynalar ham qo'yib ketishgan. Va oxirgi xonamiz, oxirgi mehmonlar kutadigan yoki bu yerda спальня qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Buni ham xuddi shunaqa tashqari qaragan ikkita katta katta oynalar ham qo'yib ketishgan. Agar kimgadir xonadonimiz yoqqan bo'lsa, pastda egalari nomerini yozib qo'yamiz. Срочно faqat sotishimiz kerak. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqsanglar, egalari bilan chiroyli baraka qolsanglar bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'linglar, layk bosinglar, chiqmasin. O'zinglarni ehtiyot qilinglar.